Paxtachi obunachilari, sizlar kutgan DJI Mic Minilarimiz keldi. Professional yangilik. Mikrofonni удара deydi-yu, sizlar bilan bitta ochib ko'ramiz. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldirasiz, sizga narxini jo'natamiz va O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ham bor. Bitta ochib ko'ramiz, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Ichidan chiqadigan komplektlarni sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Xo'p. Kameraga, Type-C, telefon hamma yoqqa tushib ketaveradigan professional yangilik, juda ham ixcham bo'ladi. Buni ishlatganlar juda yaxshi biladi. Sumkachalariga e'tibor berasizlar. Qulay qilib ishlagan. Ishonchli brend DJI. Ichidan chiqadigan shumlar to'sish uchun simlari va mikrofonimiz. Xo'p. Bu yeri plomba qilingan ekan, ochib ko'rsata olmaymiz. Mikrofon xuddi shunday juda ham ixcham va kichkina bo'ladi. Mana o'zimiz ham shundan ishlatyapmiz. Qulayligi zo'r, xudo xohlasa. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Bemalol murojaat qila olasizlar. Bunaqa yangiliklarni o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'linglar.